Komfort zona bizga yaxshi mi yoki yomonmi? Ko'pchilik aytadi, yaxshi dedi. Zo'r dedi. Qulay divanda o'tirish yaxshi-ku dedi. Lekin buni bitta xavfli tomoni borki, inson fikrlashdan to'xtadi. Ma'lum bir yangi g'oyalarni amalga oshirishdan to'xtadi. Shuning uchun biznes sohasi bo'ladimi? Shaxsiy hayotingiz bo'ladimi? Birinchi navbatda siz komfort zonadan qochishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni komfort zonani o'zingizga diskomfort qilib yaratishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun insonga nima kerak? Qanday qilib biz komfort zonadan diskomfort zonaga o'tishimiz mumkin? Diskomfort zona bizga nimani beradi? Harakat qilish kerakligini beradi. Bu uchun bizga nima kerak bo'ladi? Orzu kerak bo'ladi. Orzuga bir misol keltiraman. Orzu o'zi nima? Nima uchun orzu kerak? Orzu inson intellektini yuqori bosqichga olib kelayotgan narsa. Mana tasavvur qiling. O'sha tadbirkorlik sohasidan misol keltirdik-da, ikkita tadbirkorimiz bor. Birinchi tadbirkorimiz aytadiki, ha, daromadim bor, pulim bor, qornim to'q, uyimga olib boryapman dedi, bo'ldi, shuni o'zi yetadi dedi. Demak, buni maqsadi kunlik ehtiyojlarni qondirish. Lekin ikkinchi tadbirkor aytadiki, yo'q dedi, mana maqsadim dedi, shunchaki mana shu sohada qolib ketish emas dedi. Mana maqsadim mana shu magazindan bo'layotgan bo'lsa, mana shuni supermarket darajasiga ko'tarish bo'ladi dedi. Ko'ryapsizmi? Va bu aynan shu o'zini komfort zonasidan chiqish uchun harakat qiladi. Bunga yana bir holatda bir misol keltirish mumkin, bir vaziyatni. Mana tasavvur qiling. Bir voqea misolda aytib beraman. Bir ota o'rmonda qizi va o'g'ilchasini olib borayotgan vaqtida kichkina o'g'ilchasi aytibdiki, "Ota, charchadim" debdi. Ota aytibdiki, "O'g'lim, men ham charchadim. Uyga yetib olishimiz kerak. Hozir dam olishga biz vaqtimiz yo'q. Iltimos, meni ko'tarib oling" debdi. Shunda otasi o'ylabdi-da, "O'g'lim, ko'tara olmayman. Meni o'zim charchaganman. Qanday qilib seni ko'tarishim mumkin? Oyog'imda madorim yo'q. Qo'llarim qaqshab, oyoqlarim qaqshab og'riyapti" dedi. O'g'ilcha qo'ymaydi, xarxasha qiladi. Ota aytadiki, "Kechikishim kerak emas" dedi. "Chunki meni kutayotgan ko'p odam bor" dedi. "Men o'sha uyimga" dedi, "vaqtliroq bo'lishim kerak. Ayolim xavotir olmasa kerak" dedi. Va bir daraxtni, bir cho'pini kesatdi. "O'g'lim" dedi, "mana sizga toy dedi. Ya'ni sizga ot" dedi. "Davay shu otni mininglar" dedi, "yuring" dedi. Bola otni minadi, yuguradi keyin. Ko'rasiz. Yuguradi-da, bu vaziyatda nima qilishimiz mumkin? Ya'ni bizni komfort zonaga solib qo'yotgan narsa bor. Ya'ni, "Ha, davay, o'zimizga rahmimiz keladi. Va kel, bir 5 minut dam olaylik." Yoki biz shu vaziyatga yechim topishimiz uchun tafakkurimizga, ongimizga savol beramiz. "Mani hayotim yanada yaxshi bo'lishi uchun men nima qilishim kerak? Men chiroyli mashina minishim uchun men nima qilishim kerak? Men ming-minglab och qolgan insonlarga yordam berishim uchun men nima qilishim kerak?" Endi qarang. Bu yerda yana bir savol yoki o'sha bahsli bir savol tug'iladi. Bizning miyamiz har doim oson narsani olgani, har doim ma'lum bir vaziyatlarga oson yechim topgani yaxshimi deymiz? Qaysidir ma'noda javob ha bo'lishi mumkin. Lekin qachon biz muammolarga, qiyin vaziyatlarga yechim topa olamiz? Birinchi sababi tafakkurga biz savol bilan murojaat qilishimiz kerak. Ya'ni unga biz ehtiyoj uyg'otishimiz kerak. Nima qilsam mana hayotim hozirgi holatdan bu bosqichga o'tadi? Nima qilishim lozim? Agar siz hozirgi holatingizga qoniqib yashashda davom etaversangiz, sizda o'zgarish bo'lmaydi. Qoniqish bilan shukr qilishni farqi juda katta. Buni ham yodga solishimiz kerak. Qoniqish nima? Qoniqish, ha, menga shu oylik daromad 1.5 million bo'ladi. Bu qoniqish. A, shukr qilish nima? Oylik daromadim 1.5 million, Allohga shukr. Kimdir shunga yeta olmayapti. Ammo men yanada ko'proq daromad topishim uchun harakat qilishim kerak. Ko'rdingizmi? Ya'ni qoniqish hissi sizni komfort zonangizga solib qo'yadi. Siz ma'lum bir ehtiyojlarni uyg'otishingiz, o'zingizga, tafakkuringizga savol berishingiz diskomfort zonani beradi. Orzu ikkita tadbirkor misolda misol keltirdik. Orzu qiladigani bor, ma'lum bir va orzusi yo'g'i bor. Ya'ni kunlik ehtiyojlarga qoniqib yashayotganligi bor. Orzu nimaga o'xshatish mumkin orzuni? Tasavvur qiling, siz qorong'u yo'lda boryapsiz. Yo'l qorong'u. 1 metrdan keyin, 5 metrdan keyin nima borligini ko'rmaysiz. Ya'ni qoqilasiz. Qayerdandir ovoz kelsa, shu ovozga qarab yurishni boshlaysiz. Harakatlanishni boshlaysiz. Bu orzusiz insonga o'xshaydi. Orzu tasavvur qiling, osmonda chaqnab turgan yulduz misoli bo'lsin. Ya'ni yo'lingizni yoritayotgan bir masofa.
qancha vaqtdan keyin tosh borligini yoki toshdan tosh kelgan vaqtda uni xatlab o'tish kerakmi, uni aylanib o'tish kerakmi yoki ariq chiqayotgan bo'lsa uni qanaqa kechib o'tish kerakligi to'g'risida siz ma'lumotga ega bo'lasiz qaysidir ma'noda. Nima orqali? Kurs orqali, anglash orqali. Sizga nima yordam berdi? Aynan orzu yordam berdi. Endi bunga bir misol keltirish mumkin. Bir o'qituvchi o'quvchilariga aytibdiki, hammalaringiz orzularingizga qarab debdi, men baho qo'yaman debdi. Xo'p debdi. So'rabdi. Orzuingiz nima debdi? Orzuim shifokor bo'lish, ko'pgina odamlarni davolash debdi. Sizga 5 baho debdi. Keyingisidan so'rabdi. Orzuingiz nima debdi? Orzuim bank rahbari bo'lish debdi. Ko'p daromad topish debdi. O'tiring deb sizni bahoyingiz 4 baho debdi. Uchinchisidan so'rabdi. Orzuingiz nima debdi? Orzuim juda katta kompaniyaning egasi bo'lish debdi. Minglab odamlarni ish bilan ta'minlash debdi. Shunda o'qituvchi aytibdiki, Shavkatjon o'tir, senga baho 3 debdi. Dars oxirigacha tuzukroq orzuni bir o'ylab top debdi. Dars tugamasidan o'quvchi kelibdi-da, ustoz, men hammasini o'ylab ko'rdim. Menga 3 bahoim bo'laveradi. Lekin men orzuimdan qatmayman degan ekan. Shunda o'quvchi aytibdiki, sana bahoim 5 debdi. Dunyoda orzu qiladigan insonlar juda ko'p. Ammo shu orzuingizni armonga aylantiruvchi sabablar ham ko'p. Lekin qarorni kim chiqaradi? Siz. Chunki oynaga qaraganingizda siz kimnidir ko'rmaysiz-da, siz o'zingizni ko'rasiz. Ya'ni har doim yo orzudan siz chekinishingiz mumkin, yoki orzu bo'yicha harakat qilishingiz mumkin. Shuning uchun tanlov har doim turadi. Endi siz savol berasiz, orzuni katta kichigi bormi deb. Orzu nima uchun kerak? Orzu sizda jamiyatda qaysidir o'rinda ekanligingizni aniqlab berishi mumkin. Yoki jamiyatda 10 yildan keyin qayerda turishingizni aniqlab berish, qayerda bo'lishingizga sababchi bo'ladi. Bunga bir misol bor. Bir odam anonga bir safarga otlanibdi-da, safarda bir yo'l yoqasida ikkita cho'ponni ko'ribdi. Ikkita cho'pon o'sha o'tirgan ekan, bir qiziqibdi-da, davay debdi, shular debdi, orzusini so'raydi-da. Cho'ponni orzusi nima ekan debdi. Boribdi oldiga, savol berdi. Orzuingiz nima debdi? Birinchi cho'pon aytibdiki, orzuim bor debdi, issiq non bilan bitta barra piyoz bo'lsa debdi hozir. Mani orzuim shu debdi. Ikkinchisidan so'rabdi, sizni orzuingiz nima debdi? He debdi, do'stim aytgandan ham yaxshiroq orzu bormi dunyoda debdi. Ya'ni bundan nima xulosa qilishimiz mumkin? Siz yosh xuddi shu cho'pondek fikrlashingiz mumkin, yoki siz butunlay boshqacha fikrlashingiz mumkin. Inson tafakkuri, men har doim darslarda aytaman, har doim yozib boring deyman. Har doim. Nima uchun? Aynan yozuvlar bizni ongimizni qaysidir ma'noda tafakkurimizni kengayishiga sababchi bo'layotgan bir bosqich. Endi bu yerda yana bir savol tug'iladi. Orzu bor, maqsad bor. Ikkalasining nima farqi bor? Ko'pchilik inson orzu qiladi. Ammo ko'p inson maqsad qila olmaydi. Nima uchun? Maqsadni nimaga o'xshatish mumkin? Maqsad bu orzuyimizga olib boruvchi xarita, ma'lum bir yo'l. Maqsad. Maqsad hammada har xilcha bo'lishi mumkin. Bunga bir misol keltirish mumkin. Bir o'rmonga o't ketibdi. O'rmonga o't ketibdi. Shu keling. O'rmonga o't ketibdi. Shu o'tda hamma hayvonlar qochayotgan vaqtida kichkinagina bir qushcha o'sha olovga kirarkan, chiqarkan, kirarkan, chiqarkan, kirarkan, chiqarkan. Hayvonlar qiziqib so'rabdi, baraka topkur. Hammamiz qochyapmiz. Sen nima uchun o'rmonga kirib chiqyapsan deb savol beribdi. Shunda haliga qushcha javob beribdiki, men debdi, o'sha o'tni o'chirishga harakat qilyapman debdi. Ya'ni tumshug'imdan katta bir ko'lmakdan suv olib o'tni o'chirishga harakat qilyapman debdi. Bundan qanaqa xulosa qilishimiz mumkin? Bilasizmi, sizning orzuingiz kim uchundir, maqsadingiz kim uchundir ahamiyatsiz bo'lishi mumkin. Ammo o'zingiz uchun juda ham muhim, katta ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Maqsadga erishishda ikki xil yo'li bor. Masalan, siz maqsad qo'ydingiz. Savol berasiz. Nima uchun men maqsad qo'ydim, maqsadlarimga erisha olmadim? Nima uchun men maqsad qo'ydim, maqsadimga erishdim? Birinchisi maqsadni qo'yadi to'g'ri va aniq. Ikkinchisi maqsadni qo'yadi qaysidir ma'noda noaniq. Ya'ni aniq maqsadlar qayerda ko'rinadi? Ya'ni ma'lum bir yozuvlarda ko'rinadi. Maqsad, inson har kuni maqsadini ko'raversa,
tafakkur darajasi shunga tayyor bo'lib ketaveradi. Masalan, maqsadingiz nima bo'lishi mumkin? Maqsadingiz o'sha talabani maqsadi bo'lishi mumkin, jamiyatda masalan hokim darajasiga chiqish bo'lishi mumkin 10 yildan so'ng. Yoki tadbirkorning maqsadi 10 yildan keyin juda katta bizneslar egasi qilish orzusi. Maqsadlarni aniq qilib yozib qo'ydi. Va siz maqsad qo'ygan kuningizdan boshlab e'tibor beringda sizda harakatingiz o'zgaradi. Bunga bir misol keltirish mumkin. Tasavvur qiling. Siz velikda keldingiz bu yerga. Ammo sizda hozir qo'lingizga Malibu'ni kaltini qo'yishdi va oldingizga bir pachka misol uchun dollarni qo'yishdi. O'sha vaqtda o'zida sizda bu dunyoga yoki o'zingizga bo'lgan qarashingiz o'zgaradi. Ko'rasizmi? Shuning uchun qaysidir ma'noda psixologik, ya'ni siz o'zingizni psixologik birinchi navbatda sizga nima kerak, siz shu narsaga o'zingiz tayyorlash kerak. Masalan, siz 10 yildan keyin o'zingizni hokim darajasida ko'rishni xohlaysizmi? Unda siz hokimdek fikrlashni boshlang. Hokimdek gapirishni boshlang, hokimdek yurishni boshlashingiz kerak. Siz juda kuchli tadbirkor sifatida o'zingizni ko'rasizmi? Hozir sizda hech narsa yo'q, to'g'ri. Ammo siz o'zingizni hozirdan boshlab ongingizni shu narsaga tayyorlang. Siz aytishingiz mumkin, buni iloji yo'q. Qanday qilib deyishingiz mumkin? Siz bilan bir eksperiment o'tkazishimiz mumkin. Tasavvur qiling, qo'limda limon bor. Shu limonni kesdim. Yarmi uzilib tushdi. Tomchilari shunday tushibdi limon. Pastga. Va bir tatib ko'rdingiz. Oh, qanaqa ta'mni berdi. Sallagina xomroq ekan. Xo'p, endi sizga savol. Kim limon ta'mini his qildi? Siz limon yeb ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rdingiz-a? Sizni surlak bezlaringiz, sizni aqlingiz borki, rostmi yolg'onmi farqiga bormaydi. Shuning uchun siz unga har qancha buyruq berishingiz mumkin. Ya'ni kichkinagina farzandingiz bor, tasavvur qiling. Farzandingiz bor. Ko'pchilik ota-ona nima qiladi? Yaxshi o'qishing kerak, yaxshi o'qishing kerak dedi. Yoki yaqinda bo'lgan bir holat bor. Bir ayol nabirasini olib kelyapsiz-da. Dedi, Firdavs dedi, men bolamga hamma narsa qilib berdim dedi. Nabiramga dedi. İstagan narsasini muhayyo qilib beraman dedi, lekin bu singlisini uradi dedi. Bu birinchisi. Ikkinchisi jahli chiqqan vaqtda kalta ko'tarib orqamdan quvishdan ham taf tortmaydi dedi. Meni urishdan ham qaytmaydi dedi. O'qishlari ham unchalik yaxshi emas dedi. Shuni bilmayapman sababini dedi. Mehr ko'rsataman, g'amxo'rlik qilaman, hamma narsasini olib beraman dedi. Nima uchun? Keyin suhbat jarayonida shunaqa narsa aniq bo'ldiki, ya'ni so'zlardan noto'g'ri foydalanish bo'ladi. Aytadi, sen aqlli bola bo'lishing kerak. Sen maktabda yaxshi o'qisang, seni hamma yaxshi ko'radi. Sen singlingni urayotgan bo'lsang, sen yomon bolasan. Singlingni urmasang, yaxshi bola bo'lasan. Endi qarang, so'zlarni tahlil qilib ko'ramiz. Sen yaxshi bolasan, yaxshi bola bo'lishing kerak. Hozir qanaqa bu? Hozir sen yomonsan, qachondir yaxshi bo'lishing kerak. Ko'ryapsizmi sababni? Endi qarang, sen maktabda yaxshi o'qisang, hamma seni yaxshi ko'radi. Hozir buni kim yaxshi ko'radi? Hech kim yaxshi ko'rmaydi. Ko'ryapsizmi so'zning ma'nosini? Ya'ni bola o'zi bilmagan holatda shu vaziyatga moslashadi, ya'ni on qabul qiladi. Bola so'zlarni ma'nosini emas, to'g'riligicha qabul qiladi. Ya'ni tafakkur shu darajada qabul qiladi. Singlisini nima uchun uradi? Chunki unga hech kim maslahat qilmaydi. Har doim bunga tavsiya beradilar, maslahat beradilar. Va bu singil nima qiladi? Qaysidir ma'noda singlisini azob berish orqali o'zini borligini ko'rsatishga harakat qiladi. Eng qizig'i nimada bilasizmi? Bir kungina munosabat o'zgarganidan so'ng o'zi qarash ham qaysidir ma'noda bolaning munosabati ham o'zgardi. Birgina o'sha onasini yoki oila a'zolarini bolaga nisbatan munosabati o'zgardimi? Bolaning ham atrofiga bo'lgan munosabati o'zgardi. Nima uchun? Chunki ota-ona shart qo'yishni to'xtatdi. Seni shunchaki yaxshi ko'raman. Borliging uchun yaxshi ko'raman, bo'ldi. Sen yomonmisan, yaxshimisan, buni ahamiyati yo'q. Shuning uchun muvaffaqiyatga erishishning eng asosiy omili bizda orzu bo'lishi kerak. Orzuni siz hozirgi holatingizdan, hozirgi darajangizdan, kelib chiqishingizdan, ota-onangiz kimligiga qarab qo'yishingiz kerak emas. Orzuni shunchaki qo'yishingiz kerak. Va bu orzu qaysidir ma'noda katta bo'lishi kerak. Aytadi, yaratgan ham aytadi-yu, sen tog'ni cho'qqisini anoq qilsang, men senga qirda beraman dedi. Orzu yo'qmi? Inson tushkunlikka tushadi qaysidir ma'noda. Savol. Hayotida ko'plab muammolarga beriluvchan bo'ladi. Ta'sirlarga beriluvchan bo'ladi. Orzusi bor inson har doim orzusi uchun qaysidir ma'noda kurashadi. Ikkinchisi nima? Ikkinchisi o'zi bizda maqsad bo'lishi.
Ya'ni orzularimizni maqsadga yo'naltirishimiz. Ya'ni bu uchun yana tafakkurimizga yondashamiz, savol beramiz. Qanday qilib orzuyimga erishsam bo'ladi? Qanday qilib mana nima qilsam mana orzularim qaysidir ma'noda amalga oshadigan savol beramiz. Uchinchisi nima? Uchinchisi shu orzuga, shu maqsadga qaysidir ma'noda munosib bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozirgi so'zlarimni davom etadilar. Faqat aka, ustoz Firdavsjon aytganlardek, dunyoda biz ba'zi bir narsalarda albattaki orzu qilamiz. Bu orzularga erishishligi uchun kuch sarflab, vaqt sarflab va ba'zi paytlarda yo erishamiz o'sha orzularga va ba'zi paytlarda erisha olmay yo hech bo'lmaganda ba'zi bir mayda orzularga erishib, nihoyiy va oxirgi orzularimizga erisha olmay qolishimiz mumkin. Bularning hammasini ichida bir narsa juda bir chiroyli Allohning o'zini bergan bizlarga qalbimizdagi maqsad degan narsaga bog'lab qo'yilgan. Orzu bu o'sha maqsadmi yo orzu maqsad emasmi? Buni farqlari bormi, nima deb o'ylaysizlar? Inson bir narsani orzu qilsa, o'shaning maqsadi hisoblanadimi yoki yo'q? Ba'zi paytlarda inson maqsadi boshqa-yu, orzusi boshqa bo'lib qolishi mumkinmi? Orzu bilan maqsadning asosiy farqi nima bo'lib qolishi mumkin? Tak, bu masalam kelib chiqdiki, orzu bu shunday narsaki, ehtimoli bor yetishlik yo ehtimoli yo'q unga yetishlik. Maqsad esa sizning tushunchangizda aniq shunga yetishaman degan fikr uyg'otadi. Shundaymi? To'g'ri, bir tomondan to'g'ri, lekin ba'zi paytlarda o'sha orzuga yetishsak, maqsadimiz bo'lmasligi ham mumkinki. Masalan, men orzu qilaman dunyoda eng boy inson bo'lishlikni. Lekin mani maqsadim hech bo'lmaganda qishlog'imda masalan eng boy bo'lishligim. To'g'rimi? Orzuim juda katta, maqsadim esa kam va hech qachon u orzuga yetishlikka manda u hissiyot uyg'otmaydi. Kelinglar ko'raylik qani bu maqsad bilan orzu haqiqatan ham bir alohida bir bahsi bu, ammo maqsadga erishish asosan biz o'zimizning maqsadimizga erishishligimiz uchun nimalarni bajarishimiz kerak va nimalardan voz kechishimiz kerak. Maqsad o'zi nima? Haqiqatan ham siz aytganingizdek, maqsad bu shunaqa narsaki, inson o'sha maqsadni qo'ygandan keyin harakat qiladi o'sha maqsadiga erishishlikka va hattoyinki orzu ham qilishi mumkin o'sha maqsadni. Bundan kelib chiqdiki, maqsad doirasi kichik, orzu doirasi juda katta. Ya'ni men ba'zi orzularga maqsad qila bilaman, ba'zi bir orzularga maqsad qila olmayman. Agar buni doira shaklida chizamiz desak, masalan siz bitta doirani faraz qiling, barcha orzular bizni orzuyimiz, to'g'rimi? Bu orzularning ichida bir qismi esa bizni maqsadimiz. Bu bizlarning maqsadimiz. Maqsad bo'lgandan keyin aytamiz, bu orzular doirasini ichida bir qismiga aniq erishaman, bu mening maqsadim. Ammo bu qismlarga erisha olmasligim mumkin. Undan kelib chiqdi, har qanday orzu maqsad emas. Masalan, mana bu yerdagi orzu. Bu maqsad emas. Lekin har qanday maqsad orzudir. Chunki inson orzu qilmasa, maqsad hosil bo'lmaydi. Lekin bu orzu bilan buni farqi nimadadi? Bizning eng katta xatomiz ana shunda kelib chiqadi. Ya'ni biz maqsadga erishishlik biz uchun ba'zi bir ishlarda, ya'ni ba'zi bir hatto fikrlarimizda xatolikka yuz qo'yamiz. Maqsadga erishish xatolari nima? Maqsadga erishish xatolarimiz bor. Men endi maq deb qo'yaman, o'zi tushunarli bo'lsin ko'p yozmasligi uchun. Maqsadga erishish xatolari va ulardan kelib chiqayotgan har qanday holatlarimizda xatolikka yo'l qo'yishimiz mumkin. Birinchi o'rinda maqsadga erishilayotgan xatolik biz, bu nima bo'lishi mumkin? Umumiy maqsad. Umumiy maqsad nima degan? Ya'ni biz shunaqa maqsad qo'yamizki,
o maksadını içide bir nişte maksadlar ve umumileştirilgen. Mani uzunga xos emas. Ve umumileştirilgen degani juda uzun ve juda katta maksad. O maksadga erişlik bizler uchun ozgina muammo tuydirishi mumkin. Umumiy maqsad bu xato bo'lib qoladi. Bu xato. Umumiy maqsad qilmaylik. Maqsadimizni shunday holatga keltiraylikki, ikkinchi xatoga yo'l qo'ymaylik. Va u ikkinchi xato bu nimadi? Ikkinchi xato erisha bilmaydigan maqsadni qo'ymaslik biz kerak. Ya'ni bu ikkinchi xato yetishib bilaydigan maqsad. Yetishish imkoni bor. İmkanı bor maqsad qo'yishimiz kerak. İmkanı bor maqsad nima? Ya'ni men shunday maqsad qo'ymayinki, u maqsadga aslo va abado, hatto istasam ham, hatto butun dunyo boyligiga ega bo'lsam ham u maqsadga erisha olmayman. Masalan, uchish. Hammamiz yoshligimizda orzu qilganmiz. Maqsad qo'yganmiz, uchamiz deb. Mana shu maqsad yoki mana shu orzular havasida qolgan inson samolyot va vertolyot va har qanday uchish uskunalarini yaratgan. Nima uchun? Qalbida doim uchish orzusi bo'lgan. Ammo sizlarga savol. Mana hozir 20 qarab 21-chi asr ham tugab ketadi. Misol, har zamon bir ancha vaqt bor. 21-chi asrdamiz. To shu paytgacha inson shaxsan o'zi beasbob uchdimi? Yo'q. Nima uchun? Butun dunyo olamiga egasi bo'lsin, hamma boyliklar egasi bo'lsin, baribir ham ucha olmaydi. Chunki uni maqsadi imkonga qodir emas. Inson u qodirliyat, u qobiliyatlarga ega emas. Yoki masalan hozir kinolarda ko'ramiz, shunaqa orzu havas qilamiz, shunday kiyim bo'lsin, biz o'sha kiyimni kirayu g'oyib bo'laylik. Bo'lganmi balalikda shunaqa bir tasavvurlar bo'lganda, hamma vaqt ko'rmayotgan har qanday. Bu orzuda yoshligimizda shunaqa orzu qilganmiz. Lekin bu imkoni yo'q orzular. U orzular bizni yoshligimizda bo'lib, ulg'aygan soyi biz asta-sekinlik bilan balkim kimidir, qaysidir olimni, qaysidir tirishqoq insonni shunga yetaklab bir boshqa narsa kelib chiqishi mumkin. Ammo aynan mana shunday imkoni bo'lmagan orzularni xato qilib qo'yadi. Va uchinchi eng katta xatomiz zamonni aniqlamaslik. Zamon bu nima? Ya'ni vaqt. Zamon deganda bu vaqt nazarda tutilgan. Vaqtni biz nima qilamiz? Vaqtga biz amal qilish yoki buni qo'shimcha qilib aytamiz, zamon yoki vaqtni belgilamaslik. A punkti aniq. A punkti aniq, ya'ni hozir aynan men shu orzumni, maqsadimni qo'ydim. Endi o'sha maqsadimga, masalan, men maqsad qo'ydim. Faraz qilaylik, Samarqanddagi eng baland binoni qurishlik. Samarqandda eng baland bino qo'yishlik meni bir maqsadim. Va balkim yoshligimda orzum ham bo'lgandir, bo'yinaki doirani ichida aytganimizdek, ba'zi bir orzular maqsad bo'lib chiqadi. A punkti aniq. Ammo uni qaysi vaqtda bajarishligimni men aniqlik kiritmay ishni boshlayman. Men uchun 1 yil ham, 2 yil ham, 10 yil ham, 15 yil ham aniq bo'lmagan versiya bilan ish tutishligim hisoblanadi. Asta-sekinlik bilan u orzum yoki u maqsadimda meni niyatim umuman o'zgarib, umuman sunib qolib u maqsaddan noumidlar, to'sqinliklar, har qaysi holatlar kelib, hatto mana buni ham qo'ldan boy berib qo'yishim mumkin. Shuning uchun ma'no bu 3-chi punktimizdagi vaqtni belgilashlik shart degan ma'no shundan kelib chiqadiki, biz bir maqsad qo'ydikmi, albatta u maqsadga vaqtni o'z bizga vazifador sifatida belgilashimiz kerak. Men bu eng baland binoni o'zimni qobiliyatim, o'zimni imkoniyatimga qarab belgilab qo'yaman, 5 yilda quraman. 5 yil quraman, 1 yilim xayol bilan o'tishi mumkin. Ammo men 5 yil suroq qo'yganman o'zimga, keyin nima bo'ladi? 4 yil men uchun shunaqa kam tuyuladiki, men ishga kirishaman. 1 yil havoya uchirdim, bo'yinaki xayolimla. 5 yilgacha, qancha vaqt bor deb qo'yishim mumkin.
Çünkü ben zamonshunos bo'lmasligim mumkin. 5 yıl vaqt belgiladimi, meni o'sha belgilangan vaqtimgacha yetakladi. Zora 6 yilda erisharman. Tushunarli bo'ldimi? Vaqt meni maqsadimga erishlikka katta hissa qo'shadi. Va juda ko'p foyda beradi. Vaqt ana shunday narsa. Men jism jihatidanman ozgina to'lachaman. Ozgina yoki ko'proq. To'lachaman. Maqsad qo'yaman. Bu arixlashlik sistemasini yoki o'sha dietani aniq o'sha narsani qo'yishga. 3 yilda arixlayman. Bo'ladi dietologlar. Yo arixlar simiraman deb masalan o'ziga so'roq qo'yadi. Bormi shunaqalar? Bizlarda yo'q menimcha. Simizlar arixlayman deb 3 yil so'roq qo'ydi. 3 yil ichida o'shanga erishligi uchun maqsad qo'yilgandan keyin harakat qiladi. Ammo vaqt qo'ymasa, arixlayman aniq desa. Uning uchun 3 yil, 5 yil, 10 yil, 15 yil vaqt har zamon arixlayman. Maqsadga erishadimi? Erishmaydi hech qachon. Vaqt qo'yish kerak. Endi yana aytamiz, bitta vaqt kifoya emas. Hali maqsadga erishish yo'llari bor. Bu faqat xatolar. 4-chi maqsadga erishish vazifalarimizda bizni oxirgacha fikrimiz, ichki hissiyotlarimiz va tuyg'ularimiz ustida ishlamaymiz. Qancha maqsadimizga hissiyotimiz kuchli bo'lsa, 4-chisida ichki tuyg'ular, xatimni ayb qilmaysizlar, tuyg'ular yoki hissiyotlar qo'zg'atish kerak. Nima uchun? Ichki talpinish, ichki harakat bizlarda faqat hissiyot bilan boshlanadi. Hatto kinolar shu narsada Gollivud ishlab chiqqan, hatto o'zimizda hayotimizda bo'lgan misollar. Bir chiroyli go'zal yigit, bir chiroyli go'zal qizni yaxshi ko'rib qolsa-yu, qiz esa andomlari juda chiroyli, o'ziga kelishgan bir go'zal bir malika bo'lsa, ammo erkak o'ziga kelishmagan yoki genetika sifatida yoki ko'p yeyishlikdan semiz bo'lgan qiz uni jirkib tashlasa, sen bana doğru kimsin, sen bana didimde emassan, sen juda simizsan deyip ona haqoratlasa, ya ki kupçiligi içi de pas kılsa, misal da. O tırışkoglik bilen uzige maksat koyadı ve onu maksatge eriştiriyotken asosiy 90%'lik küçünüme içki tuyguları kuzgatadı. İçki tuyguları kuzgatıp uşan asıge eriştiradı. Bana ham kursun bu. Birga bizga dars o'qiymiz. Ikkalamiz ham iqtisodiyot institutini bitirganmiz. Lekin nima uchundir u bu ishida juda bir yutuqlarga ega bo'lib, qanaqadir deylik vistavkalarga yo har qanaqa konferensiyalarga, chitlarga chiqib kelib, juda muvaffaq bo'lgan hayotida men ham o'sha bilan birga o'qiganman. Ustozimiz ham bir, hamma jihatlama yoshimiz ham bir, u ham erkak, men ham erkak. Hech nima farqimiz yo'q, faqat farqimiz bitta shunda bo'libdiki, nima uchun u muvaffaq bo'lgan, men yo'q. Chunki unda qanaqadir ichki tuyg'usi, hissiyoti bo'lgan, erishgan. Endi menda o'sha tuyg'u uyg'onadi. Qachonki men bu narsani sezsam. Ey og'ayni, qanaysiz, yaxshimisiz? Ha, nima qilib yuribsiz? Ha, mana men yaqinda Londondan qaytdim, konferensiya bo'lgan ekan iqtisodiyot bo'yicha. Men ichimdan tuyg'um uyg'onadimi? U Londonga borib kelibdi. Mancha Samarqanddan chiqqanim emas. Tuyg'u meni shu darajaga yetaklashi mumkinki, ertaga men masalan Kaliforniya shtatida konferensiya qatnashim mumkin. London nima deyman? Men New York, Washingtonlarda konferensiya o'tkaraman deysiz. Va u sizni maqsadga erishtiradi. Va nihoyatda albatta meni o'zimni hozircha shu 4 ta vazifa sifatida bilaman, xatoliklar ki bizlarda ko'p uchrab turadi. Balkim yana qo'shimcha qilishligingiz mumkin. U qo'shimchalar sizlar o'zingiz ixtiyorlaringizda. Lekin asosan mana shu masala bo'yicha agar ishlasak, asli maqsad bizga erishish juda oson bo'ladi. Endi nima qilishimiz kerakki biz maqsad bizga erishaylik. Juda ko'p punktlar bor. Punktlarni men bir-bir o'tirib o'ylab yig'ganman. Masalan, birinchi o'sha tuyg'u biz xatoni takrorlamaslik, bularning ichida shu 4 tani aksini bajarishimiz. 1. Ichki tuyg'ularimizni birinchi maqsadga yo'llantirishimiz kerak.
Va lekin undan oldin avval maqsad tayinlashimiz kerak. Har bir inson hayotda maqsadi bor. Kichikmi yo uzunmi yoki juda qiyinmi? Muhim emas, ammo bemaqsad inson hech qachon harakat qilmaydi. Hech qachon. Bu narsaga kafolat beraman. Hatto bola ham maqsad bilan harakat qiladi. Alloh taolo bizlarda maqsadni tabiatimizda yaratgan. Shunday deylik. İçki tabiatimizda maqsad bilan yashashni yaratgan. Muvofiq misizlar bu gapim bilan? Agar maqsad bo'lmasa, siz bir qadam o'rda tursin, hatto ko'zingizni ochmaysiz. Ammo maqsadlar kichik. Siz ko'zingizni nima ochasiz? Oddiy misol, savol tug'ilsin. Nima uchun ko'zimni ochib ko'ram? Xo'p, ko'rish uchun ichki tuyg'ularim mana ishtobsiz xichir-pichir-pichir kimmadir uyda nimadir bo'libdi, o'shani bilishligingiz uchun ko'zingizni ochib qaraysiz. O'zi maqsadmi? Lekin millisekund ichida bu maqsad hosil bo'ladi. Biz juda bu narsa e'tiborsiz bo'lamiz. Ammo keyinchalik esa e'tiborli bo'lamiz. Bu maqsad kichik maqsaddan asta-sekin katta maqsadlarga erishadi. Cheta chiqib keldingiz, chiroyli mashinalarni ko'rdingiz, mashinalarning komfortini ko'rdingiz, cheta chiqdingiz, yaxshi chiroyli binolarni ko'rdingiz. Binolarni ko'rgandan keyin ko'zingiz, quloqingiz, butun hissiyotingiz bilan berildingiz. Shu soha egasi bo'lsangiz, agar siz chetdan keyin kelib maqsad qo'yasiz o'zingizga. Bunga sabab sizi fikriniz, bunga sabab sizi iste'dodingiz, bunga sabab sizi hunaringiz va bunga sabab sizi o'qigan boynaki ta'limingiz. Men agar masalan har qaysi soha bo'yicha chita chiqib kelsam, bir nimani o'rganib kelaman. Keyin o'zimga ana men ketdim, ko'rdim, ana shuni endi shida ijro etaman dedi. Maqsad qo'yadi. Kichik maqsadlardan katta maqsadlar va nihoyatda hayotimizdagi bir yutuqlarga erishishlikka keltiradi. Shuning uchun aytaman. Har bir inson bemaqsad yurmaydi. Maqsadi bo'ladi. Maqsad belgilashlik bu asl zarur vazifamiz. Maqsad bo'lishi shart. Har bir insonda. Lekin bu maqsadi bo'lishligini biz agar aniq qilsak, maqsadimiz nimaligini bilsak, endi kunlik non sotib olish, yotish, dam olish, ishga borish, darsga borish bu maqsadlar biz umuman e'tibor bermaymiz. Asosiy maqsadi belgilashimiz kerak. Asosiy maqsadda yetib bo'layotgan maqsadi belgilashimiz kerak. Boynak 4-qismdan bittasi. Amri mahol bo'lmaslik kerak. Aniq yetib bo'layotgan maqsad bo'lish kerak. Shuning uchun ikkinchi o'rinda nimadir imkoni bor maqsad bo'lish kerak. İmkanı bor bo'lish kerak o maqsadni. İmkanı bo'lmasa maqsad emas u. U orzuda qolib ketadi. Va u orzuda qolib ketgani sizga na issig'i na sovug'i. Hech narsa erishib bo'lmaydi. Faraz qiling, men shu paytgacha tushimda faqat uchib yurardim. Hushimga kelganimdan keyin yana shu orzuda qolaman, lekin hayotimda hech narsa o'zgarish bo'lmaydi. Harakat qilmayman men uchishga. Nima uchun? Chunki internetda bir o'qib chiqsam agar kimlar uchmoqchi bo'lsa, yo o'lib ketgan yo umuman erishmagan. To'g'rimi? Men nima kerak bunaqa risk? Hech qachon men bu riskni qilmayman. Ketdik 3-chi punkt bizga. 3-chi punktda biz agar ishonch hosil qilmasak maqsadimizni qo'ydik. Aniqladik, amri mahol emas. Masalan, maqsadim oddiy maqsaddan boshlaylik. Oddiy maqsad biz masalan puldor bo'lishlik. Kim puldor bo'lishni maqsad qilmagan? Hamma qilgan, to'g'rimi? Lekin bu bo'yinaki 1-chi punkt bizga qaraganda umumiy holat. Xatomi yo'qmi? Sizlar muvofiqmi o'sha umumiy maqsad bo'lmaslik kerak. Ya'ni puldor bo'lishlik bu umumiy maqsad. Bu xato. Nima uchun? Sizni hech narsaga yetaklamaydi puldor bo'lishlik. Siz nima uchun puldor bo'lmoqchisiz? Qaysi imkoniyat bilan puldor bo'lmoqchisiz? Nima ish bilan puldor bo'lmoqchisiz? Umumiy maqsad. Bu sizni xuddiki bilasizmi yo'qshatib qo'yadi. Mana masalan siz tasavvur qiling, qishloq magazinchasi. Mana degina magazincha bo'lsa bir 100 xil mahsuloti bu. Keyin chiqdingiz shaharga yoki chet davlatga. Gipermarketga kirdingiz. To'g'rimi? Milliardta vibr bo'yoqda. Milliardta tanlov bu. Nima olishni bilmay qolgan insonga qolasiz. Umumiy orzu ana shu, umumiy maqsad ana shunday. Ya'ni siz puldor bo'lishligini istisiz, qanday bo'lishlikda maqsad yo'q. Shuning uchun nima qilamiz? Umumiy maqsadlarni qisqartiramiz. Ularni hech bo'lmaganda orzular kutuvchasiga solib qo'yamiz.
Zora aytdik. Zora u orzuga ham maqsadimiz erishishimiz mumkin. Katta doira. Kichik doira, ya'ni shunday maqsad bo'lish kerakki, birinchidan aniq yetisha bilasiz. İkincidən, o məqsədlərdə sizdə işanç xasıl buluş gərək. O işanç nümədir? O işanç boynəki xüsiyyət. Sizdə işanç xasıl buluş gərək, anıq erişə biləsiz. İşanç xasıl buluş üçün siz müxtə zəqərsiz. Məntəqə zəqərsiz. Sizi kilib çıxayətkən deyilik, ilmizgə qərsiz. Məsələn, mən soxam iqtisadiyyət. Ləkən, mən arzu qıqan, mən tiki uçu buluşun. Xo'p, tikuvchi bo'lishlikni orzu qilib, iqtisodiyot institutiga kirib, nima bo'lmoqchisan? Iqtisodiyot o'shani diplomni olib, ketib banklarda, analoglarda ishlab, tikuvchilik qilishlik orzusiga yetishi biladimi inson? Yo'q, hobbi bo'lib qoladi. Xuddiki bir ba'zilar pensiya chiqqandan keyin ovqat pishirish turli erkaklarga xos misol, har xil dimlamalar, ajab sandalar pishirishlik hobbi bo'lib qoladi, ammo powerlik qila olmaydi. Orzusida qolib ketadi, o'ziga yarasha pishiradi. Ammo biz maqsadimizni qo'ygandan keyin erishishga harakat qilishimiz kerak. Unga ishonch hosil qilishimiz kerak. Ishonchimizni oqlayotgan har qanday ishga harakat qilishimiz kerak. Va u ishonchni oqlayotgan ishlar albatta aytib o'tiladi. Bu punktlarda juda ko'p bor. 4. Har bir maqsadni rejasi bo'lish kerak. Rejalar aniq qilinishi kerak. Nimaga ko'plik ma'noda yozdim? Rejami yo rejalarmi? Rejalar nima uchun deganda har bir maqsadni ya'ni katta maqsadni unga yetish uchun turli rejalarni, turli maqsadlarni bayon qilishimiz kerak. Har birida yo kattaroq, yo kichikroq, yo uch burchak, yo to'rt burchak, yoki krugli, ammo nihoyatda o'z maqsadiga erishtira bilish kerak. Ya'ni men agar eng baland bino qurmoqchi bo'lsam Samarqandda men birinchi o'rinda nima qilishim kerak? Hech bo'lmaganda o'zimni qura bilish xususiyatini, istidodimni yo ishonch hosil qilishligim uchun hozircha biron bir bino qurishim kerak. Bu asosiy bir kichik nimadir? Maqsad, bir punkt. Keyin esa shunday bino qurishim kerakki, qolganlardan farqli bo'lsin. Ki biz reytingga chiqa bilaylik. Orzu maqsadim nima? Hech kim qilmagan ishni qilishlik. Reytingga chiqish uchun men shunday qilishim kerak. Keyin bu orzularni yonida yana bir ikkita ajab zo'r ekan va maqtovga loyiq bo'lgan ishlarni bajarishim kerak. Masalan, xayriya fondi ochasiz. Masalan, bironta deylik shunday bir ishni boshlaysizki, qurilishingizga tegishli mas'ul, ammo sizni kimligingizni tanitadi. Siz bularni maqsad qilib qo'yasiz. Men bunga erishligim uchun mana shu ishlarni qilishim kerak deysiz. Kichik maqsadlar rejalashtirasiz. Lekin bu rejalarda eng asosiy narsa vaqt va 5-punkt har bir bosqichlarga vaqtni belgilashlik. Bo'ynaki xatoga yo'l qo'ymaslik biz. Men bu binoni qurishligimga qancha vaqt ajratishim kerak? Vaqt belgilash kerak. Bunga qancha vaqt ajratishim kerak? Va asosan albatta bunga ham vaqt qo'yishim kerak. Bunga masalan men kamida bu holatimda hozirki 0 holatimda 10 yil vaqt qo'ydim. Bunga men kamida 1 yilda erishim kerak, bunga kamida 1,5 yilda erishim kerak, bunga 2 yilda erishim kerak. Bu masalani o'zini 3 yil qursam agar 100% 8-9 yilda erishaman deysiz. Mana sizga vaqt belgiladiz. Endi harakat o'sha vaqtga qarabmi? Harakat vaqtga qarab qilingandan keyin sizni kimdir xuddiki o'zingiz bilmagan holatda yetaklab ketadi. Orqadan italab keladi. U ham vaqt, tanqislik. Chunki siz shunday vaqtni belgilaganingizdan keyin sizni hayotingiz shunaqa tez o'tadiki, o'zingiz bilmay qolasiz. Vaqt juda u rahim shafqatsiz narsa. Vaqt hech qachon sizni kutmaydi. Va asosan maqsadni doim ko'zdan kechirib turishimiz kerak. Bizning asosiy ishimiz ana shu bo'ladi. Ko'zdan kechirish degani nimadi? Ha? Eng shirin damlarda uxlagan vaqtda,
dengiz daryo bo'ylab o'tirgan paytida tasavvur qilasiz o'zingizni binoyingizni. Shunaqa bino yar qilib turibdi. 5-6 ta student balalar selfie qilganini tasavvur qilasiz. Butun bo'ynaki kechqurunlarda yonayotgan chiroqlarni tasavvur qilasiz. Kirishni pulli qilganligingizni tasavvur qilasiz. İçide en qimmatbaho etajlarda Shohruxondan tortib to'yinki bilmam Moni Degluchimi kimdi ana ularga sotganligingizni tasavvur qilasiz. To'g'rimi yo'mi? Bularni hammasini ko'zdan kechirishingiz shart. Firdavsjon aytganlarda Walt Disney'ni mudiri yo o'sha direktori yo asoschisi aytganda men ochilish marosimini bir marta faqat ko'raman. Nima uchun? Chunki u alda qachon ko'zdan kechirgan. O'tgan, ketib ko'rgan. Qanday xayolidan o'tkargan bo'lsa, rejalar bo'yicha aniq vaqtini belgilab, qanaqa bo'lish, hatto nechta shar osilishligini rejalashtirilgan holatda bo'lganligi tufayli hammasini ko'rgan. Va siz maqsadga erishishingiz uchun asosiy ishingiz ko'zdan kechirish va bu psixologiyada juda katta ta'sir ko'rsatadi. Kechqurunlari yotganda o'ylab yotishlik, tushlaringizga kirishlik bu nima uchun foyda berishi, nima foyda bu? Men tushimga kirish. Chunki inson bilasizlar, eshitgan do'stlar, uxlagan paytida real hayot bilan va uyqu hayotini ajrata bilmaydi. Shuning uchun inson qo'rqib duradi. Hayol qildi, masalan, kimdir tishlar. Real hayot bilan, ya'ni hozirgi aynan hayot kechirayotgan holatimiz bilan uyqu olamni ajratmaydi. Bu zihnimiz shunaqa ozgina defekti bu. Ajrata olmadı. Shuning uchun ham inson uxlagan paytida nimani o'ylab, qattiq tuyg'uga berilib, hissiyotlarni ishga tushirib amal qilsa tushiga kiradi. Tushida orzu qilgan narsasini tasavvur qiladi va u uyg'ongandan keyin nima bo'ladi? Yanada ham dalda bo'ladi. Turbani yoqadi. Erishim kerakdi. Va ko'rdim u narsani. Keyin erishgandan keyin dediki, deja vu bo'ldi. Ko'rganman buni. Maqlaman borib ko'ribdi. Ha, birinchi Samarqandda baland binoni ketib ko'rmaysin desa, tilizda o'tiribdi, xabarlanishtib. Yo'q, bormayman, men uni allaqachon tishimda ko'rganman. Misolda biz amaga shunga erishsak, Walt Disney xo'jayiniga o'xshab. Xo'p, 7-chi bo'limimizda asosan nimani qilishimiz kerak va asosiy belgilar biz shundan iboratki, asli maqsadlar bizga erishayotgan vaqtimizda ko'pincha nimani qilamiz? O'zimizga javobgarlik vazifasini yuklaymiz. Necha edi? 7. Javobgarlik. Nima degan javobgarlik? Ya'ni mas'uliyatni va atchot berishlikni. Atchot nima deyiladi? Hisobotni berishlik. Hisobot. Kimga? O'zimi maqsadimmi? Ha? Hisobot bermasang, bu men aytaman sizlarga, qarib 40% maqsadingizni vazifasi. Nima uchun? Nima uchun sen mana bu kichik vazifani 1 yil belgiladingu, 6 oy vaqt o'tdi, hali fundament to'kmading. Kimga atchot berasiz? Siz tasavvur qiling, sizning maqsadingiz birov uchun. Va siz har bir soniya, har bir ishlatgan vaqtingizga javobgarsiz. U javobgarligi xo'jayini bajarish kerak. Hisobot berish kerak. Bu hisobotlarda siz to'g'ri, u maqsad sizniki, birovga bermayapsiz, o'zingizga hisobot berasiz. Agar o'zingizga hisobot berayotgan bo'lsangiz, u hisobotni albattaki jazosi ham bor, mukofoti ham bor. Hisobotdan keyin biz o'zimizga jazo yo mukofot belgilashimiz kerak. Yana to'g'rimi? Bir yilda erisha olmading. Maqlamiz endi. Endi ana buni kesan 2 yil deding, ullim deganda 1 yilda erishishing kerak dedi. Ana senga jazo. Yoki boshqa jazo. Ha? Yana jazo. Mukofot ham belgilash kerak. Shunday o'ya kirib kelasiz, do'stlaringizga telefon qilasiz, endi hamkorlaringizga telefon qilasiz. Erishdim maqsadimga. Ya'ni bittasiga. Yuringlar. Digushini sohibi men. Nimadi? Asli ziyofatni men beraman. Hamma tinchlikmi, tug'ilgan kuningizmi, nima bo'ldi? Yo, maqsadimga erishdim. Ular bexabar u maqsaddan. Bexabar, ammo siz mukofot berasiz.
bu mukofot berganingizdan keyin taltayib qolmasligingiz kerak. Endi bo'ldi, oxiri zo'r bo'ldi. Yo'q, yanada ham shu hisobotlarni davom ettiraverasiz. Lekin ba'zi bir maqsadlar bor, o'zingizni ilmingiz, o'zingizning imkoniyatlaringiz kifoya bo'lmaydi. Uning uchun maslahat kerak. Shuning uchun shu soha bo'yicha, ya'ni shu sohalarda maslahatli insonlarni qidirasiz. Maslahat kerak. Maslahat nima? Maslahat nima o'zi? Maslahat kelish. Men mana shu loyiha bo'yicha ish tutishim kerak. Aka, mana shunda nima maslahat berasiz debmi? Yo'q. Masalan, bironta biznesmendan masalan, boy biznesmendan nima so'rasam, maslahat so'rasam, birinchi navbatda kreditga uchragan biznesmendan shikast yegan insonlardan maslahat so'raysiz, ki ularni xatosini takrorlamasin. Abu Ali ibn Sino kitobidan nima yozgan? Yoki boshqa bir shoirlarga ham nisbat urilgan, lekin aslida bu Abu Ali ibn Sinodan so'raladi. Abu Ali ibn Sinoga dedilar, donolikni kimdan o'rgandingiz desa, nodondan o'rgandim. Eshitganmisiz? Qanday nodondan o'rganadi? Uni qilgan ishini men bajarmadim. Ya'ni shikast degan biznesmendan maslahat so'raysiz, uni qilgan xatolarni siz qayta takrorlamaysiz. Keyin esa-chi, muvaffaq bo'lgan biznesmendan maslahat olasiz. Ki uni aynan o'sha ishi qilish shart emas. U yutuqqa erishgan, kitob o'qiymiz, muvaffaqiyatga erishgan 10 ta shaxs masalan. O'qib chiqasiz, nimalar qilgan? Punktualni bo'lgan. Ya'ni har bir narsasini reja bilan soat ba soat ish tutgan, misol. Ko'zdan kechirasiz. Bu ish sohasi bo'yicha maslahat. Ularning ishidan tutishimiz kerakmi? Yo'q. Oxirda o'z fikringizda yana qolasiz. Nima uchun? Samarasini olasiz, ama ularning fikri bilan ish tutmaysiz. Erta o'g'ri bo'lib chiqmang. O'g'ri bo'lib chiqmang. iPhone Samsungni ayblab, Samsung iPhoneni ayblab, meni kameramni o'g'irlading, ekranimni o'g'irlading degan narsa bo'lmaslik kerak. Maslahat bu degani emas, uni fikrini bajargin. Maslahat degani uni olib mikserga solib, mikserda o'z sharbatingni tayyorla. Tushunarli bo'ldimi? Çünkü bu masalada ihtiyot bo'laylik. Ko'p odamlar xatosi shundan kelib chiqadi. Mesela ben yaqinda Dubai'da bo'ldim. Dubai'da bitta gidimiz dedi ki, ben dikkat qildim binolarga juda chiroyli binolar bor ekan. Dikkat qildim binolar bironta bino biriga o'xshamaydi. Men so'radim, "Muncha bular arxitekturasi kuchli" dedim. Aka dedi, "Bu bino, xudoy nakarda bu binoga o'xshasa jarima qiladi, sud qiladi" dedi. "Nima uchun?" dedim. Nima uchun meni dizaynerimni o'g'irlading deb aytadi. Balkonidan tortib, hatto ranglarigacha farq qiladi. Agar mobodo ikkita bir xil zdaniya ko'rsangiz, bitta inson. U ham ikkita bo'lganligining ham sababi joyi shu narsaga taqozo qilgan. Lekin bir xil bino qurilmaydi. Sovet davridachi, ketdi, bitta ko'chani oxirgacha bir xil bino qurilgan. Dizayn degan narsa bo'lmagan. Endi men aytganimki, maslahat qiling, ammo o'z fikringizda qoling. O'zingizning g'oyalaringizni baribir ham qo'shimcha qilib yetkaring. Bu masala bo'yicha albatta men ko'p gaplarni yozishga intildim, ammo oxiri nihoyatda bitta oxirgi xulosani aytaman, 10-chi xulosa va u ham har bir erishtirayotgan maqsadimizni nima uchun men aynan shu maqsadni qo'ydim deb o'zimizga savol berishimiz kerak. Nima uchun aynan shu maqsad? Endi xatimga tushunish juda qiyin bo'lishi mumkin, ammo afsus, ustida ishlaymiz. Kichik maqsadlarimizdan biri. Nima uchun shu maqsadni qo'ydim? Dunyoda qancha boshqa maqsadlarim bor. Umrim qisqa. Men yashasam 90 yil yashman, 70 yil yashman. O'shandan 15-20 yilini puchga chiqarganman baribir. Puch deganim shu ma'nodaki hech qanday maqsad qo'ymaganman. 25 yoshdan, 20 yoshdan insonlar ba'zi bir maqsadlarni qo'yib, o'shanga yetaklashga harakat qilar o'zim. To'g'rimi? 40 yil, 50 yillik vaqtim bor. Shu vaqtni men aynan nima uchun shu maqsadga yetaklaganman?
Ve bu 40 yıl içinde her bir küçük maksadımda 5 yıl, 10 yıl kılıyken bulsam, ben elbette bu dünyada muvaffak buluşum gerek. Yok. Yani kamida 20 yıl dam oluşum gerek. Yani huzurlanışım gerek bu maksadga erişkenimle. Maksadga yitip ki genden ki finish değil miydi? Doğru mu? İndi rahat kılışımız gerek. Şunun için bana az yine vaktim bu, 20 yıl, 30 yıl vaktim bu hayat devamında ben asosiy maksadımga erişişim için. Erişkenimden ki o maksaddan lezzetlenip buralarga maslahat bire bilay. Bana şu ne bir duygularda buluşum gerek hayatımda. Şu savollarga cevap bire buluşum gerek. Erta babacan, nima uchun siz aynan quruvchi bo'ldingiz, yo nima uchun aynan doktor bo'ldingiz, nima uchun aynan temirchi bo'ldingiz deb savol bersa, javob beray. Va javobim qoniqarli bo'lsin. Ey, bilmasam, dadam majburlab institutga yubordi, shun bilan doktor bo'lib ketdim demasin. Puch. Ya'ni xuddiki butun 70-80 yillik hayotini puchga chiqargan. Afsusda. To'g'rimi? Ana shunday bo'lmaslik kerak. Kelinglar bu narsa bo'yicha hamma vaqt o'ylab bir qarorga kelaylik. Payg'ambarimizdan bir kishi kelib savol beradi. Savollardan ham biri shu bo'ladiki, maqsad yoki orzu qilishlik gunohmi deydi. Ya'ni buyuk maqsadlarga erishsa orzu qilishlik gunohmi deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam javob beradilarki, orzu qilishlik uzun bo'lsa yetiş imkanı bulmasa günah deyiladi. Çünkü o arzular sana dünyada kamra bolib, dünyadan ahiretini isten çıkarışlıkka yetkaradi. Tinimsiz arzular içide kop gitip, ahiretke bir buhça çakılı, bir çimadan çay yığışlıkka imkan kalmaydı. Küçük arzular ki maksadge muvafık bulsa, ular günah imaz. Aksinçe ibodatdir. Nima uchun? Chunki insonni yetaklab hayotida bekor hech narsaga yaroqsiz shaxsdan saqlaydi. Keyin chida chiroyli so'z aytadilar. Nima dedilar? Agar shu orzular bo'lmasa, ona bolasiga sut bermaydi. Yo Rabbim, Parvardigorimiz qaraylar qanday qilib bizni yaratgan. Ona bolasiga nima uchun sut beradi? Çünkü orzu kıladı, havası kıladı şu narsaga ki ette bu bola katta bulsa, man ham yaroqsiz bulsa menga qaraydi. Erta mana kerak bulsa şu farzandim mehir beradi dedi. Ona bolasiga agar orzu bulmasa, orzu havasla bulmasa süt bermaydi dedi. Bu juda chiroyli so'z. İnşallah hammamiz keraklik, muhim, Alloh rozi bo'lgan orzu havaslar ve maqsadlar bizga erişeylik. Savollaringiz yoktu mu? Başka sizde devam ettirirken. Vaktimiz gen bu kalı. Savollar bom? Sağ bol ile salamat bol ile. Yukarıda maqsadam o'zi aslida shunaqa, ya'ni bitta narsani bilib turib, shu narsaga amal qilsak, bizlarning hayotimizda ko'plab o'zgarishlar bo'ladi. Va biz maqsadimizga erishish uchun 5 savolga javob topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu 5 savol aynan bizni qayerda ekanligimizni, kim ekanligimizni va o'sha maqsad bizga nima berishini, ya'ni qaysidir ma'noda anglashimizga yordam beradi. Yuqorida juda ham zo'r fikrlar bo'ldi. Yana qo'shimcha tarz aytamizki, ya'ni men o'qigan kitoblarda shunaqa narsa bo'ldi, qarash bor. Hamma maqsadni katta qo'y. Hamma maqsadingga erishsang, sen qaysidir ma'noda bu dunyoda qilayotgan ishing qolmaydi dedi. Lekin maqsadni katta qo'ydingmi, hamma maqsadingga erishmasang ham qaysidir ma'noda agar edi o'zini anglagan inson o'zini azob bermasa kerakki, aytadi shu maqsadimni qisman bo'lsa ham men erishdim dedi. Endi diniy tomondan biz spor yo men bu haqda qo'shimcha qilaman. Qarang, bu haqda qo'shimcha shundaki, maqsadni kattalashtirishlik bilan, ya'ni uni sifatli qilish bilan maqsadni imkonsiz orzu havas bilan farqi bor. Men boshqa treninglarimizdan misol keltirganman. Buyuk olim biz o'g'li kelib, "Dada, siz mana shunday ulug' inson bo'libsiz" deganda farzandidan so'radi, "O'g'lim, sen kim bo'lmoqchisan?" Onda ben sizde bulmakçıma deyip aytardı.
Şunda onu boşudan bitti vurup oğlunu, ey oğlum dedi, ben bismillahınca oğlum deyip bulamam deyip şu dereceye eriştim. Sen eğer ben deyip bulamam deyse, umma hiç nasıl gelişmesen. Yani dini cihetten bu nasıl tasdıklanıyor. O dedi ki, bir kişi gelip savol verirdi ki, bana telefon verirdi. Arzu kılak oldu ya telefon yetkendi. Lekin Allah Teala ona cevap verirdi ki, ben sana telefon emez, telefon yaratıcı zavodunu hem biremem kuruçu kılıçlıkken. Sen kattasını sonra, ben ganiyman, Allah'u samad, hiç nesine muhtaçmaz mı? Ben büyük boy, kubrak sonra, ben sana birey. Lekin suraş buna farkı bu. Bize şunlar sana nazar da tuttum ki, mesela suraş ile suraşı farkı borluğu şundaki, psikolog cihatından, ha, imkanı bu. Ko'pchilikda eng katta xatosi ham shunda bo'ladi. Ya'ni kimdir bajargan, kimdir imkonni qilgan narsani ham biz imkonsiz deb bilamiz. Va aynan ana shu qarashlarimiz ham bizni cheklaydi. Ya'ni yuqorida birgina imkoni yo'q narsani bir misol keltirdilar. Bu nima? Ya'ni uchish. Bu qaysidir ma'noda hali hech kim buni epla olgani yo'q. Buni hali hech kim epla olmasa kerak. Agar 2022-asrda epla olmasalar. Ya'ni bunga 5 savol bor. Ya'ni bu birinchi savol shundan iboratki, men kimman degan savolga birinchi navbatda qaysidir ma'noda uchirsam bo'ladi buni. Bu yuqoridagi o'sha 10 ta berilgan tavsiyadan tashqari, ya'ni birinchisi men kimman degan savolga biz javob topishimiz kerak. Ya'ni buni javobi qanaqa bo'lishi mumkin, nima deb o'ylaysiz? Aynı vaqtdagi sizning holatingiz. Siz hozir aynı vaqtda kimsiz? Sizning roliz qanaqa bu dunyoda? Qaysidir ma'noda siz kim uchundir otasiz, kim uchundir turmush o'rtog'isiz, siz kim uchundir farzandsiz. Mana buni yozma ravishda qaysidir ma'noda yozish kerak bo'ladi. Ikkinchisi nima? Ikkinchi savolimiz, ya'ni nima xohlayman? Ya'ni bu dunyodan siz nima xohlaysiz? Ya'ni buni siz o'sha yaratgandan so'rashingiz mumkin yoki buni siz aniq qilib xohishingizni yozishingiz kerak. Xohlayman. Nimani xohlaysiz? Bir ajoyib rivoyatlari bor edi, esingizdami? Ya'ni tayoq ko'targan bir insonni bir tayoqni bir uchini ko'taradi, voh yengil deb tashlab yuboradi. Ikkinchi uchini ko'taradi, voh yengil deb tashlab yuboradi. Ammo tayoqni o'rtasidan ko'tarayotgan vaqtda ya buncha og'ir dedi-da tashlab yuboradi. Shunda so'raydilar, birodar, bu oddiy tayoq bo'lsa, bir uchini ko'tarding, yengil deb tashlab yubording, ikkinchi uchini ko'tarding, yengil deb tashlab yubording. Nimaga o'rtasidan olayotgan vaqtingda og'ir deb tashlab yuboribsan dedi. Shunda u odam oddiy qilib javob beradi. Ya'ni tayoqning birinchi uchi hozirgi zamonni o'ylab yashash. Ya'ni kuzatishingiz mumkin, ko'pchilik insonda shunaqa qarash borki, dunyoga o'zi bir marta keldik. Maza qilib yashab qolsak yaxshi emasmi dedi. Ya'ni bu nimani unutadi? Tayoqda ikkinchi uchi bu oxirat. Oxiratni unutadi. Yoki aytish mumkin kimdir? Ke dedi shu tayoqda ikkinchi uchi. U dunyoyim uchun harakat qilay dedi. Shu dunyosini qaysidir ma'noda unutadi. Uni otalik vazifasi bor, uni turmush o'rtoqlik vazifasi bor. Barcha vazifalarni unutib qo'yadi-da, qaysidir ma'noda nima qiladi? Uzoq safarga otlanishi mumkin. Bir burdan non bilan qorni to'yadi. Bir xoplam suv bilan qaysidir ma'noda chanqoq qondiradi. Lekin shu dunyoda bo'lib turib, o dunyoni o'ylab turib tayoqni ko'tarish bu qaysidir ma'noda qiyin dedi. Shuning uchun mana bu biz xohlayman degan savolimiz ham o dunyoyimizga, ham shu dunyoyimizga javob berish kerak. Ya'ni nimani xohlaysiz? Uchinchi savolimiz maqsadlarim nima? Maqsad nima? Maqsad bitta bo'lishi mumkin. Maqsadingiz nima? Bitta bo'lishi mumkin yoki maqsadlaringiz bir nechta bo'lishi mumkin. Ya'ni xohishingiz juda ko'p bo'ladi. Ya'ni xohishni siz orzuga bog'lashingiz mumkin. Maqsadingiz bu aniqlik. Ya'ni ayt uchish nima bo'lishi mumkin? Orzu. Endi buni maqsad qila olmaymiz-da, chunki o'sha orzuga erishish uchun nima qilasiz? Tomga chiqib o'zingizni tashlashingizga to'g'ri keladi. Siz buni bilasiz, bari bo'lmaydi, bu narsani iloji yo'q. Shuning uchun bu xohishligicha, qaysidir ma'noda orzuligicha qolib ketaveradi. Xohlashingiz boshqa. Ammo maqsadingiz boshqa. Xohishingiz bo'lishi mumkin sizda 10 ta. Misol uchun,
Lekin maqsadingiz bo'lishi mumkin 8 ta. Oddiy misol. Mana bundan ikkitasini chiqarib tashladingiz masalan. 4-chi savolimiz qanaqa bo'ladi? 4-chi savolimiz nima qilishim kerak? Siz o'zingizni bildingiz, xohlashingizni bildingiz, maqsadingizni bilasiz. Endi 4-chi savolni qo'ydingizki, nima deb qo'ydingiz 4-chi savolni? Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak buning uchun? Va mana bu nima qilishim kerak degan savolga javobni izlayotgan vaqtingizda, ya'ni qanday bo'lishi mumkin? Masalan, tasavvur qiling. Maqsadingiz juda katta tadbirkor bo'lish. Ammo bizda qaysidir ma'noda o'sha tadbirkorligimiz ham halol bo'lishi uchun tayoqni 2-3ini yodingizda turasiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi esa nima qilishim kerak degan javobga siz qadriyatlaringizni shakllantirgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni qadriyat nima? Qadriyat ana shu joyga qanday qilib borasiz? Misol uchun, kimnidir aldab pulni olasizmi? Kimnidir qo'rqitib pulni olasizmi? Kimnidir yoki yordam so'rab olasizmi? Kimgadir nimanidir va'da qilib berib olasizmi? Ko'ryapsizmi? Ya'ni qadriyat nima? Qadriyat siz uchun muhim bo'lgan narsalar, sifatlar bo'lishi mumkin. Halollik deysiz, to'g'rilik deysiz, sabrli bo'lishi deysiz. Ko'ryapsizmi? Va qo'ygan maqsadimni oxirigacha olib borishim deysiz. Bu mana oddiy misol. Va 5-chi savolimiz shunday bo'ladiki, nima uchun? O'zi nima uchun kerak bo'lar deysiz? Juda zo'r ta'rifni berdilar. Orzu degani mana shu marraga yetib keldim, bo'ldi degani emas. Masalan, ko'pchilik aytadi. Deydi, qarang-da, mana noto'g'ri tushuncha. Deydi, shu yoshga yetib olsam dedi, shuni o'zi bo'ldi-da dedi masalan. Shu zavodda oddiy ishchi bo'lib ishlayapman, pensiyaga chiqib olsam bo'ldi-da dedi. Ko'ryapsizmi? Aslida orzu aynan shu 20 yillik rohatdan keyingi dam, 20 yillik qiyinchilikdan keyingi dam olish bo'lish kerak maqsad. Nima uchun siz shu ishni qilasiz? Savob uchunmi? Farzandlaringiz rohatini ko'rishingiz uchunmi? Nima uchun? Mana oddiygina misol. Endi qarang. Bularga erishishingiz uchun kim sabab bo'ladi? Birinchisi siz so'raysiz. So'raysiz. Mana oddiy misol. Nimani xohlashingizni bildingiz, so'raysiz. Birinchi so'raysiz. Hammasining negizida o'zingiz sababchi bo'lasiz. So'rayotgan ham sizsiz. Xohlay mana bu o'zingizni oldinda qo'ying. Birinchi so'raysiz. Ikkinchi nima qildingiz? So'radingiz, lekin natija yo'q. Nima uchun? Harakat qilmadingiz. Sizga yana bu yerda savol tug'iladi. Harakat qildingiz, ammo natija yo'q. Harakat ikki xil bo'ladi. Yo to'g'ri harakat qilasiz, yo noto'g'ri harakat qilasiz. Ajoyib bir gapingiz bordiki, zo'r javobda shu javob. Tadbirkor nima uchun boy bo'lib ketdi bilasizmi? Bir quruvchi bor, 50 yildan beri quruvchilik qiladi, boy emas, lekin bir quruvchi bor, 5 yil ichida shunaqa zo'r bo'lib ketdi. Nima uchun? Aynan mana buni bitta harakati noto'g'ri, ya'ni qaysidir ma'noda noto'g'ri, mana buni to'g'ri harakatini oldidan noto'g'ri. O'zicha to'g'ri, chunki daromad ko'ryapti, ko'pgina binolar quryapti, lekin mana bu bilan solishtirgan vaqtda qaysidir ma'noda noto'g'ri deyishimiz mumkin, lekin bunda ham noto'g'ri deya olmaymiz. Nima uchun? Mana bu harakatda to'g'ri harakat qanaqa bo'ldi? Qayerda, qachon, nima qilish kerakligini bildi. To'g'rimi? Qayerga nimani qanday urishni bildi. Farq ana shunda bo'ldi. Endi urdi, lekin natija bo'lmadi. Nima uchun? Harakat to'g'ri harakat qildi. Lekin natija bo'lmayapti. Siz bu yerda savol berishingiz kerak bo'ladi-da. Sabr bor. Siz istagan vaqtda bermaydi. Ya'ni yaratgan aytgan vaqtda beradi. Alloh o'zi xohlagan vaqtda beradi. Ya'ni siz so'raysiz, harakat qilasiz, sabr qilasiz. Lekin sabrdan oldin yana bitta narsa turadi. Bu munosiblik. Munosib. Munosib nima degani?
Tayyor. Siz o'zingizni qarang. Ham ruhan, ham jismonan, ham aqlan tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Xo'p, siz savol berasiz. Qanaqasiga jismonan tayyor bo'lishim kerak? Nima, men faqat sport bilan shug'ullanishim kerakmi? Yo'q. Vaqtida dam olish, to'g'ri ovqatlanish va qaysidir ma'noda sport bilan shug'ullanishingiz kerak bo'ladi, misol uchun. Bu sizning jismoniy sog'lig'ingiz. Xo'p, aqlanchi. Aqlan yetuk bo'lishim uchun, aqlam sog'lom bo'lishim uchun, ya'ni aqlam munosib bo'lishim uchun nima qilishim kerak? Dunyoda bilim ko'p, dunyoda ilm ko'p. Tanlov imkoniyati sizda bo'ladi. Yo borib o'zingizni rivojlantirasiz, o'qib, o'rganib, o'sha ustoz topib turib so'raysiz, yoki o'z bilganingizcha harakat qilasiz. Bu aqlanga. Endi eng muhimi ruhiy. Ruhni ahamiyati juda katta. Nima uchun? Siz ko'rganmisiz? Sport bilan shug'ullanadi 5 yil. Bir kishi 1 oy sport bilan shug'ullanadi-da musobaqada yutib qo'yadi. Bittasi ruhan tayyor, ikkinchisi ruhan tayyor emas, ammo jismonan baquvvat, aqlan zo'r, hamma priyomlarni biladi, hammasini zo'r qiladi. Nima uchun bittasi yutqazdi, ikkinchisi yutdi? Chunki u o'zini ruhini tayyorlamagandi. Ya'ni ruhni qanday qilib tayyorlash mumkin? Birinchidan siz ruhni nima orqali hamma narsa ikki marta yaratiladi deymiz. Ya'ni o'sha vaziyatga siz o'zingizni, o'sha holatga siz o'zingizni tayyorlaysiz qaysidir ma'noda. Sizga nima kerak bo'layotgan bo'lsa. Ikkinchisi nima? Ruhni poklanadi ruh. Ruh poklanishi nima bu? Bu endi uzoq muddatli bir bahs deyishimiz mumkin buni. Buni bir aytib o'tamanda, keyingi treninglarimizda nasib bo'lsa buni ochiqroq berib o'tamiz. Ikkinchisi, bizda ikkita dunyo bor. İçki va tashqi dunyo bor. Mana bu yerdan ikkita ikkizak keladi hozir. Hasan va Husan. Bizlar uni Hasanini ham bilmaymiz va Husanini ham bilmaymiz. Ikkalasi ham bir xil kiyingan. Ammo birini ko'rdingizda, Hasanni ko'rdingizda nima uchundir menga yoqmayapti deysiz. Bilmaysiz nima uchun. Ammo Husanini ko'rdingizda nima uchundir mana bu yoqyapti deysiz. Bu psixologiyada anglandirilmagan narsa deyiladi, ya'ni dinda ehtimol bu ma'lum bir o'zini javoblari bo'lishi mumkin, men buni bilmadim. Psixologiyada shunday narsa bor. Ya'ni Hasanning ichki dunyosi va tashqi dunyosining o'rtasida farq bor. Mana 200 lamachi odam, men buni 200 lamachiligini mana endi bildim dedi, to'g'rimi? Bu odam noinsof odam ekan, men buni endi bildim dedi. Vaqt o'tib, uni ichki dunyosini ko'rdingiz. Ammo ko'rdingizda kim haqidadir yomon fikrga bordingizda, vaqt o'tgandan so'ng aytasizki, "Oq" deysiz, mana bu inson deysiz. Qaysidir ma'noda juda yaxshi inson ekan, men o'ylagan darajada yomon emas ekan deb o'ylaysiz. Ko'rdingiz-a? Ya'ni dunyo, ana shu ikki dunyoni bir-biri bilan bog'lanishi. Bu ruhiy poklanish bo'ladi. Buning ajoyib bir gap bor. Rumiy hazratlarining ajoyib bir gaplari bor. Biz o'sha soatni oldim yozib qo'yganmiz. Aslingdek ko'rin yoki ko'ringaningdek bo'l. Ruhni biz ana shu so'z bilan qanoq qilishimiz mumkin. Poklashimiz mumkin. Bo'ldi, boshqa ta'rif kerak emas. Aslingdek ko'rin yoki ko'ringaningdek bo'l. Menimcha o'ylaymanki, bugungi berayotgan ma'lumotlarimiz kimgadir qisman bo'lsa ham foydasi tegsa, nihoyatda xursand bo'lamiz. Savollar bo'lsa berishlar mumkin. Yo, men sizga ta'rif bera olmayman. Nima uchun? Men sizni oddiy bir shaxs sifatida ko'raman. Sizda uyda rollaringiz bo'lishi mumkin-da. Siz uchun aka bo'lishingiz mumkin, kim uchundir turmush o'rtog'i bo'lishingiz mumkin. Men siz haqingizda to'liq ma'lumotga ega emasman. Shuning uchun men sizni bir shaxs sifatida ko'rishim mumkin. Va sizni hozir ko'rib turgan holatingizga qarab turman, sizga ta'rif berishim mumkin. Masalan, shunaqa rangli jimpir kiygan, shunaqa ko'rinishda, bo'yi baland, shunaqa odam deb ta'rif berishim mumkin. Tushundingizmi? Ya'ni men kimman degan narsaning ichiga bu chuqur narsalar kirib ketadi. Sizda qadriyatlaringiz kiradi. Rostgo'ymisiz? Aldoqchimisiz? Mana shu narsalar kiradi. Shu narsalar, mana shu qadriyatlaringiz uchun misol uchun tasavvur qilsak, bilan ko'p aloqalar, misol uchun kurslash kerak bo'lsak, ma'lum miqdorda bor xarakterni bilasizki. Shuna men kimman degan savolga misol uchun o'zim qandayligimni javob topa olmasam, men haqiqatan aldoqchi emasman. Yaxshimi yo'qmi?
Qarang, yo'q, farqi shundaki, tashqi tomondan qachon ko'rasiz, siz ma'lum bir harakat qilgan vaqtingizda sizga kommentariy berishadi. Shu paytda ko'rishingiz mumkin. Endi yana bitta narsa bor. Siz haqingizda xulosa chiqarayotgan inson o'zini qarishdan kelib xulosa chiqaradi. Ko'ryapsizmi? Sizni hozir savol berishingizni kimdir samimiylik deb bilsa, kimdir o'zini ko'rsatish deb biladi. Siz tashqaridan savol berasiz, aytasiz, "Men kimman?" deysiz. Biri aytadiki, "Sen manmansan" dedi. İkincisi aytadi, "Sen juda aqllisan" dedi. Üçüncüsü aytadi, "Sen ahmoqsan" dedi. Ko'rasizmi? Hammani qarish har xil. Shuning uchun siz oynada o'zingizni ko'rgan vaqtingizda siz o'zingizga o'zingiz baho bera olishni o'rganishingiz kerak. Bu psixologiyada samoanaliz deydi, ya'ni o'z-o'zini tahlil qila olish. Endi yana bir narsa bor. Siz bu savolga javob berish orqali siz o'zingizni kamchiliklaringizni bilasiz. Ya'ni men kimman degan savolni doimiy ravishda bersangiz, sizga aytadi, dedi, mana bu yurishing menga yoqmayapti dedi kimdir. Yoki turmush o'rtog'ingiz unga nisbatan munosabatingiz yomon ekanligidan noliydi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni bu siz o'zingizga men kimman degan savol berganingizdan so'ng o'z kamchiliklaringizga e'tibor berishni boshlaysiz va buni tuzatasiz. Ko'ryapsizmi? Kimdir aytadi, sen aferistsan dedi. Qaraysiz, haqiqatdan siz aldayapsizmi? Haqiqatdan siz kimidir haqqini yopsizmi? Ha, znach men buni tuzatishim kerak deysiz. Buni tuzatasiz. Ko'ryapsizmi? Mana oddiy misol. Nima uchun? Chunki siz tayoqni 2 uchini o'rtasidan ko'tarishga harakat qilishni boshladingiz. Mana oddiy misol. Shuning uchun kimdir sizga yana bitta narsa, xulosa chiqarish eng oson yo'li, sizga kimdir fikr bildirayotgan vaqtda o'sha insonning darajasiga qarang. Kechirasiz, o'z men haqimda qanaqadir fikr bildirsalar, men olaman bu fikrni. Lekin ko'chada kimdir men haqimda qanaqadir fikr bildirsa, agar analiz qilaman deb o'ylayman. Ha? Shunga qo'shimcha, masalan, siz men kimman uchun savol. Men yolg'onchimi? Men masalan, zo'r. Meni nima fazilatlarim bor? Nima uchun meni do'stlarim ko'p? Mana shunday savollarni berib, kim bu savollarga javob beradi? Ha, yo'q. To'g'ri yo noto'g'ri. Shu savollarga javob berib, siz o'zingizga xuddi bir test sifatida chiqarib olasiz kimligingizni. Masalan, mana Firdaus dedi, sen juda ham dono insonsan. Haqiqatan ham o'zingizga murojaat qilasiz. Men rostdan ham donomi yo yo'q. Mana o'zimni dono deb bilamanmi? Ya'ni har soha bo'yicha fikrim borligini bilamanmi yo yo'q? Bir kishi kelib dedi-ki, sen juda va'dabozsan. Haqiqatan ham men va'da berib bajaramanmi yo bajarmayman? Shularga savol, test savol tuzasiz. Men kimman deb oxirida bitta xulosa chiqarasiz. Men deb o'ylayman, bu yaxshi variant. Zo'r. Test va savol. Yo, bu juda zo'r taklif. Yana qo'shimcha qilish mumkin. Improvizatsiya bo'lyapti hozir bizda, mix. Yaxshi, qarang-da, sizni o'zingiz sizga yoqmayaptimi? Unda siz yangi sifatlarni o'zlashtiring. Mana shu odamni, mana shu o'tirish holati menga ma'qul deysiz. Ko'ryapsizmi? Mana shu o'tirishni men o'zimga o'zlashtiraman deysiz, misol uchun. Mani yolg'on gapirishim meni o'zimga yoqmayapti deysizdi. Mana bu odamni rostgo'yligi menga yoqdi deysiz. Chunki har doim kaltak edi. Har doim, misol uchun. Lekin o'zini shu orqali tuzatyapti qaysi tur ma'noda. Mana sizga oddiy misol. Bu sizni shakllanishingizga olib keladi. Yaxshi savol. Yo, zo'r savol. Juda kuchli savol. Agar har bir tashkilotda har bir xodim, har bir ishchi, har bir talaba o'zini kimligiga bor yo'g'i bir marotaba e'tibor bersa, bilasizmi, qancha rivojlanish bo'ladi. Misol uchun, meni hayotim o'zgarishga sababchi bo'lgan formulada bu. To'g'risi. Keyin inson shuni bilsa, o'zini har bir narsa albatta shaxsiyati borligini his qiladi. Men masalan, falon joyda boshqachaman, falon joyda boshqachaman. Ikki shaxsiyatga egaman. Nima uchundir men shunaqa narsalarni men kim bilan juda chiroyli hal qilaman. Juda chiroyli. Endi buning uchun o'ynaki aytganimizda inson siz aytganingizda meni fikri bu odamning fikri meni muhim bo'lishligi savol beraman. Akasiga ayting, men qanaqaman, kimman? Tushunasizmi? U kim sizga aytadi? Nima uchun? Chunki bu o'zini psixologik qolibida siz aytdan bir bozorchi yoki ko'chadan qarasizlik, simichka furush ham sizga o'zining fikrini bildiradi. Lekin uni qolibi bilan buni qolibi bilan yerni osmoncha farq bor. Uni formulasi boshqa. Ya'ni insonning shaxsiyatini aytib berish. Uniki boshqa. Ko'cha dallori. Ko'cha dallori sizga nima deydi? Siz qanaqaligingizni tushuntirib berish mumkin. Ya'ni men aytganimki, siz qaysi formaga murojaat qilsangiz, o'sha forma bo'yicha siz javob. To'g'ri. Lekin eng zo'r javob o'zingizning formangiz. To'g'ri. Va o'zingizning formangiz uchun siz bir ro'yxat qilasiz. O'zingiz savol. Ha.
ro'yxat qilasiz, ro'yxatlarga javob berib, oxirida testda natija olasiz. Shu natijaga qarab kimni tuzatasiz? Tuzatilish holati kelmishlar. Xo'p, men ko'p va'da berib bajarmaslikkanini shuni ustida ishlayman. Birinchi maqsad qo'yiladi. Agar hammaning fikrini eshitaversa, siz ko'ptoq bo'lasiz. Unisi yoqdan tepadi, bunisi bu yoqdan tepadi. Natijada esa so'zi o'rtada qolasiz. Siz juda mahmud odam ekaningizda, juda ko'p gapirar ekansiz, aqllilik qilar ekansiz. Bilasizmi, ana shu gapimdan keyin siz endi gapirmaysiz. Ko'rdingiz-a? Shuning uchun siz hozir shuncha savol berib turib nimandir oldingizmi? Ha, lekin mani hozirgi gapimdan keyin siz umuman gapirmasligingiz mumkin. Natijada esa bilimsiz yoki ilimsiz qolib ketasiz qayerdadir. Ko'p narsani ola olmaysiz. Shuning uchun borki, siz uchun foydalimi o'sha sifatingiz? Sizga yaxshi foyda keltiryaptimi? Ya'ni albatta birovga zarar keltirmagan holatda foydalanib qolish kerak. Zo'r bitta misol aytdilar-da. Bitta. Men gapirdim, lekin ba'zi Siz o'z qaysini tanlamoqchisiz? O'zgarganda hozir o'qishga kirganman shunga. Yo'q, qarang-da, masalan, men psixologiyani tanlagan vaqtimda hamma meni ustimdan kuladi. Bundan bir tasavvur qiling, bir 10 yil oldin oddigina holat. Hatto ota-onam ham qarshi chiqishgan, lekin aytmagan yuzimga. Shuni shashsa o'lmasin deb. Lekin ularni fikrlari meni qaysidir ma'noda qaror qabul qilishimga xalaqit bermagan. Men hujjatimni olib borib ijtimoiy ishga topshirayotgan vaqtimda bir kun qolgan vaqt olib borib psixologiyaga topshirganman. Bitta narsani tushunib yetganman. Hozir men shu ishni qilmasam keyin afsus qilmaymanmi? Men har doim shu savolni o'zimga beraman. Siz savol bering. Hozir ana shu ishni tanlasam, keyin shu ishni tanlaganim uchun men afsus qilmaymanmi deb. Agar javobingiz yo'q bo'lsa, shu ishni tanlang. Agar javobingiz ha, afsus qilaman desiz, unda siz o'zingizga nimani to'g'ri deb bilsangiz. Zo'r. Ichki dunyoingiz, qalbingizga. Shunaqa savol ko'p bo'ladi, lekin. Bilasizmi, nima uchun ko'pchilik qaror qabul qila olmaydi? Chunki zo'r bo'lishga harakat qilishadi. Mana qarang-da, bizni tuzoqqa tushirayotgan narsa ham shu. Eng zo'r kasbni olishga harakat qilamiz, eng zo'ri anaqa qilishga harakat qilamiz va bu bilan bizni umrimiz o'tib ketadi. Juda bir misolni keltirdilar, juda chiroyli misol keltirdilar-da yuqorida. Men unga yana bitta misol keltiraman, yonmayon. Siz eng zo'r kasbni, eng zo'r faoliyat turini tanlamang. Siz o'zingizga yoqqanini tanlang-da, shunda eng zo'ri bo'ling. Shunda haqiqatan ham o'sha rohatni his qiling. O'sha mazani his qiling. Masalan, bizlar gapirib maza qilamiz va bizlar buni qilyapmiz. To'g'rimi? Siz qanday qabul qilasiz, buni qanday sizga bu yoqadimi, yoqmaydimi, buni bizga ahamiyati yo'q. Yoqmasa kelmang. Yoqsa keling. Ko'ryapsizmi? Masalan, insonni qiziqtirar deb ko'radi-ku. Nima uchun tanlov qila olmaysiz, bilasizmi? Xato qilishdan qo'rqasiz. Xato qilishdan qo'rqqan odam hech qachon qaror qabul qila olmaydi. Masalan, o'zimni oladigan bo'lsa, men ko'p narsa qilmayman-da. Lekin o'sha qiziqqan narsalarga yo'q bo'lsa, faqatgina maza qilaman, lekin boshqa narsalar qolib ketadi. Nimalar qolib ketadi? Boshqa narsalar, masalan, muhim narsa.
spiska qiling. Hammasi muhim. Mana shu bo'limda ichida bitta yozish ismidan chiqqan aytishi yozish kerak. Maqsadlarni yozish. Yozish kerak, ha. Ha, yozish kerak degan narsa. Masalan, o'qiyapsiz, tur xatlas. Xo'sh. Masalan, matematikaga, tikuvchilikka, bilaman, ashula aytishlikka va har qanday holatlarda boshqa har qanday narsalarga qiziqganingiz ro'y xatlas. Keyin ro'y xatda ba'zi bir testli savollar turadi. Men agar bundan erishdim, mana faraz qilaylik, tikuvchi bo'ldim. Tikuvchi bo'lgandan keyin men o'zimga yarasha shogirdim bo'ladi, savolim bo'ladi. Mana shunday shunday narsalar o'ylaysiz. Ko'zdan kechirasiz. Agar shu maqsadga erishsam, men keyin rozi bo'lamanmi hayotimda? Ertalik kunda faxrlanamanmi shu ishimda? Qalbimim shunga talpinadimi yo'q? Keyin yana ikkinchisi yo'q. Yana uchinchisi yo'q. Shart emas bir kunda hammasini. Bitta va bitta shu narsani ko'rib chiqing. Mana shu narsani ko'rib chiqqandan keyin siz oxirida bitta qarorga kelishingiz kerak va u ham u qaror shunday qaror bo'lishi mumkinki, siz haqiqatan umringizda oxirigacha keyin hech qachon tushunmaysiz. Tushunish bu yomon emas. Bu yerda ajoyib bir narsani ko'rsatdilar. Ya'ni orzu doirasi chizildi va maqsad chizildi, ko'ryapsizmi? Ya'ni siz masalan men qo'shiq aytishni yaxshi ko'raman, karaokega borib. Lekin mendan zo'r qo'shiqchi chiqmaydi-da. Men har qancha urinsam ham chiqmaydi. Shuning uchun bu qiziqishim men uchun hobbi bo'lib qoladi. Ko'rdingiz-a? Mana oddiy misol. Men futbol o'ynashni yaxshi ko'raman, lekin mendan zo'r futbolchi chiqmaydi. Men uni bilaman, chunki qiyinchilikka bardosh bera olmayman, misol uchun. Demak, men uchun bu hobbi bo'lib qoladi. Xuddi shuni siz hozir hobbilaringizni, qiziqishlaringizni, hobbilari bilan maqsadlaringizni almashtirib yuborgansiz. Tushundingiz-a? Unda qilib ko'ring. Qalb ana u xotirjamligi bo'lishi uchun siz uni bajarib ko'rishingiz kerak. Yaxshi, demak bo'ldi hammasi. Xo'p, keyingi ana nima qilamiz? Keyingi bahsimizda nasib bo'lsa shanba kuni, ya'ni kelasi hafta shanba. Har shanba. Seshanba kuni bo'lmaydigan bo'ldi, chunki haftasiga bir kun qilsak yaxshiroq, sog'inib kelasizlar. Cho'qolar. Ha, shanba kuni qilamiz. Mana shu soatlar ma'qulmi? Aha. Hani psikoloji boyunca münasebetten sağlığı psikolojiden uçtuysun ya bu sizi nazar izin olmak. O kadar tahmin gibi olan böyle kare. Sonra ise hareket basız. Hop kare. Hazır eğer manya sağol verirseniz. Ya siz sağa da edin. Münasebetten sağlığı sizden kursuysun yok. Psikolojiye dersliğinde bu şu dersliğinde bol narsa mı? Fakt mi? Yok. Ya bu sizi fikriyiz. Da. Şimdi kare. Şimdi o ucu psikolojiden çıkan nasıl kopyindi o ilahe nazarına koşuyor da. Münasebetten sağlı. Doğruna doğru da kilo biz. Doğru aldı. Aha. Hareket kılındı psikolojide. Aha. İki de adamın şu ne kadar buluşuyor mümkün ve buladı ya. İki de adamın bir kere doğru hareket kılındı. Lekin bir tasla bir tasla çıkmadı. Zor. Şimdi bir yerde üçüncü narsan koşuyoruz. Bana bir yerde nimasi bor? Rızk bor. Yo, yo, qara, psixologiya bu nima bu? Psixologiya bu jinnlar bilan ish. Psixologiya shuni nima deb javob beradi? Ya'ni xudosiz. Psixologiya shunga nima deb javob beradi? Formula beradi. Xudosiz, tuyg'usiz. Ha. Ya'ni agar masalan farazning psixolog xudoga ishonmaydi. Ha. Mana shu holatda nima deb javob beradi? Yana bir narsa bo'lishi mumkin. Umrida otini yozmagan odam bir ishni qilib to'g'ridan yo'qolishi mumkin. To'g'ri. Umrida otini yoza olmagan odam. To'g'ri. Yo'q, inkor qilmayman. Uni psixologiya bilan javob berish kerak. Mana hozir bitta psixologiya insonni biz hech qanaqa faktorda faqat inson oldiga qo'yib, sana to'g'ri qilsa to'g'ri qilsa, tamam. Psixologiya. Psixologiya faqat insonni bilan bog'liq. Boshqa faktorlar uni olmayapti. Yo'q. Sen xato qilding. Uni xo'p, qarang. Inson o'zida. Mayli, psixologiyada ikkita qarash bor. Ya'ni birinchi qarash bu o'sha qaysidir ma'no din bilan ishlaydi. Men o'sha qarash tarafdorman. Ikkinchi qarash buni inkor qiladi. Dunyoda xudo yo'q, hamma narsaga sen o'zing erishasan. Bu sanda oliy ong bor.
ko'ramiz, oliy ong dedi. Men bu qarashni butunlay qoralayman. Ya'ni men ayt savol beraman ularga, oliy ong bu nima deyman? Oliy ongni men xudo deb bilaman. Tushundingizmi? Ya'ni ular xudo nomiga oliy ongni qo'yadi. Xo'p, tan olmaydi. Qachon tan oladi bilasizmi? Hozir sizda oldingizda tan olmaydi. Fakt qilib o'kaysiz tan. Yo'q, unda ham tan olmaydi. Qachon o'zi qarib turib, oldida hech kim qolmaganidan so'ng ana o'shanda tan oladi. Ana o'shanda ey xudo deyoradi. Lekin unda siz va men bilmaymiz. Lekin eng yomoni shundaki, ana o'sha odamning orqasidan o'zi million odam ergashgan bo'ladi. Odamso, hey, men sizga bitta misol keltiraman. Kelibdi ayol. Ayol kelibdi. Men oldim kelibdi. Dedi, men psixologga bordim dedi. Falon pul to'ladim dedi. Men dedi, endi qo'pol bo'lsam, men bir erkakka ko'ngil qo'ydim dedi. Qo'shdim anaqasiga dedi. Men oddiy misol. Ko'ngil qo'ydim, u aytdiki, ko'ngil qo'ydingmi dedi, davay dedim masal. O'sha ko'ngling ayt dedi. Ko'ngling nima istasa shu ishni qil dedi. U dedi, shubha bilan kelibdi men oldimga. Qani dedi, bu nima dedi dedi. Men aytdim, zo'r maslahat beribdi dedi. Zo'r, hayron qoldi. Nima uchun? Menda psixologik ta'sir shunaqa-da. Mana metodim shunaqa. Har doim u yo xato to'g'ri degan narsani bermayman. Zo'r dedim. Zakona dedim. Keyin menga savol berdim. Xo'p, shu ish bo'ldi, nima bo'ldi deyman. O'yladi. Odamlar biladi, o'rganib qoladi. Keyin nima bo'ladi? Afsus qilaman. Keyin nima bo'ladi? Shu bilan yashayman. Keyin nima bo'ladi? O'laman. Keyin nima bo'ladi? Ha, ko'rdi, o'zi anglab yetdi shu savol. Men unga nima qilish kerak, qilmaslik kerakligini aytganim yo'q. O'zi savol berib turib, o'zi javob berdi. Mana, men kimman? Va men nima qilishim kerak? Keyin shuna o'zi anglagandan keyin bilasizmi, bizda shunaqa hissiyot bor-da. Biz ma'lum bir vaqtda o'sha hissiyotlarimizni boshqara olmaymiz. Sizda hozir shunaqa hissiyot paydo bo'ldiki, shunaqa nafratingiz keldi, jahlingiz chiqdi. Mani urushga tayyor bo'ldingiz. Nima uchun? Bir og'iz gap bilan. Nimadir gapim bilan. Bir og'iz so'z bilan siz kimdadir xulosangiz paydo bo'ldi. Sizga qarashingiz. Psixologiyada shunaqa narsa bor-da. Ya'ni hayotingni o'zgartirishni istaysanmi dedi. Ha, desangiz, unda qarashlaringni o'zgartir dedi. Qarash nima degani? Bunga bir misol keltiraman. Yana bir 2 minut vaqtlaringizni olib. Tasavvur qiling, siz poyezdda boryapsiz. Bir ma'ruzaga tayyorgarlik ko'ryapsiz. Juda chiroyli kiyingan, qo'lingizda sumkangiz bor. Sumkangizda ichida har xil mazali ozuqa, ovqatlar bor. Ammo sizda poyezdda oldingizda yana bir erkak bor-da, o'sha tashqariga qarab ko'rib ketibdi, tashqariga qarab ko'rib ketibdi. Va u erkakda 3 bolasi bor. Shu 3 bola hech tinmaydi. Oldingizga keladi, qog'ozlaringizga teginadi, siz o'qishingiz kerak, tayyorgarlik ko'rishingiz kerak, 2 soat vaqtingiz bor. Sizni minglab odamlar kutyapti. Sumkangizga kiradi, olmalaringizni chishlaydi, narsalaringizni sochadi. Erkakka nima deysiz? Bolangga qara deysiz. Erkak qaraydi-da, yana onaga qarab ketishni davom etadi. Yana bolalar to'palon qiladi, qog'ozlaringizni yirtadi, ustlaringizga chiqadi, kiyimlaringizni rasvo qiladi. Nima deysiz? Tarbiyasiz bolalar, befarq ota deysiz. Yana gapirasiz, bolalaringga qara deysiz. Uchinchi holat o'tib ketadi. Baraka topkor, menga qara deysiz. Yig'ishtir bu bolalaringni, namuncha tarbiyasiz bolalar deysiz. Ota-onaga qarab, otaga qarab sizni fikringiz bo'ldi. Ota sizga qaraydi, akajon, ming bor uzr. Xayol surib qopman. Hozir balnitsadan kelyapman. Ayolimni berib qo'ydik, bolalarim bilmaydi, xabari yo'q dedi. Endi sizga savol. 3 bolaga va u erkakka nisbatan qanaqa qarashda bo'ldingiz? Hamma narsa o'zgardi. Mana sizga bir og'iz gap bilan hamma qarashingiz o'zgardi. Shunday bolalarni bag'ringizga bosasizda, seminaringizni qo'yasizda, ma'ruzangizni. Eng qizig'i nimada? Oxirida bola tushayotgan vaqt, amakijon, rahmat sizga, sizni ko'rganimizdan xursandmiz dedi. Ko'ryapsizmi? Sizni qarashingiz o'zgardi, ularda sizga munosabati o'zgardi. Sizni qarashingiz o'zgardi, bizning munosabatimiz o'zgardi. Endi qarang. Shuning uchun har xil psixolog bor. Mana nima demoqchiman? Mana asosiy yondashayotgan narsam din. Men ehtimol dinni zo'r bilmayman, lekin mana qalbimga keladi. Men hozir mana bu narsalarga emas, men tayyor emasman. Ammo mana bu formula hozir qalbimga keldi. Hozir siz savol bersiz, mana bu formulani yana to'ldiraman. Lekin men bitta narsaga ishonch bilan, kafolat bilan javob beraman. Ana bularni hammasi bajarilsa,
siz natijaga erishasiz. Men bu narsaga aniq javob beraman. Chunki mana o'zim natijaga erishganman bu narsalar bilan. Shuning uchun aytadi, hayotingizda muammo bormi? Bormi? Aslida muammo yo'q. Hech qanaqa muammo yo'q. Muammoga qarashingizda o'zi muammo. Tasavvur qiling. Bir muammo ikki boshga tushdi. Sizda ham shu muammo, do'stingizda ham shu muammo. Ammo do'stingiz kulib yuribdilar. Sizni biznesingiz, sizda ham biznesingiz bankrot bo'lsa, sizda ham biznesingiz bankrot bo'ldi. Siz aytasiz, "Oh, bankrot bo'ldim. Endi nima qilaman? Qanday qilaman? Nima bo'ladi?" deysiz. Lekin do'stingiz aytadilar-ki, "Zato dars oldim. Xatom qayerdaligini bildim. Endi nasiyaga ishlamayman. Hech kimga ishonmayman. Qarzga bermayman. Reklamani zo'r qilaman. Zato yangi darsni oldim. Muhimi sog'ligim bor" dedi. İki xil qarash. Bir vaziyatga iki xil qarash. Shuning uchun biz insonlarda nima azob beradi? O'sha vaziyatga bo'lgan qarashimiz azob beradi. O'sha muammoga bo'lgan qarashimiz azob beradi. Bolangizning sho'xligini ko'rasiz, sog'ligini ko'rmaysiz. Bolangizning tarbiyasizligini aytasiz, borligini ko'rmaysiz. Aytmaysiz kimdir tirnoqqa zo'r deb. Ayolingiz unchalik chiroyli emasligini ko'rasiz. Ammo xizmatingizni qilayotganini ko'zingizga ko'rinmaydi. Sog'lik biror joyingiz og'riyotganligi ko'rinadi ko'zingizga, ammo qolgan sog' joyingiz sizni inobatga olmaysiz. Mana shu narsadan jahlim chiqadi. Nima uchun odamlar ko'zi yaxshi ko'rmasligidan noliydi-yu, lekin ko'zi ko'rayotganiga shukr qilmaydi. Eng yomoni nimada bilasizmi? Psixologiyada bu. Sen qancha nimadandir norozi bo'ldingmi, o'sha narsa boshingga kelaveradi. Psixologiya qayerdan oldi bu narsani? Dindan oldi. Ko'rasizmi? Men bitta narsani tushunib yetdim. Har qanday kuchli psixologlar islom dinini o'rganib chiqqan. Prosta bularni bizlarga butunlay boshqacha qilib, o'zgartirib sotyapti. Farq shunda aka. Bizlar o'qimadikmi, uni boshqa tomondan bizlarga beryapti. Muomila sirlari deydi, boshqa narsa deydi. Do'st orttirish tamas. Hammasi bu dinda bor. Sog' bo'linglar. Charchamanglar.